Жарым saat çapak çaldı jamaatı. Qo'ychi. Oo. Bunun fundamenti biik bo'lsa-yu, biigila. Oo, fundamenti biyigiler. Uy, krasiviy shangda chiqish uchun biraz kirpichini tushirdik da 50 santimetrgacha. Ana o'shandaqdan fundamenti jabshiroq ko'rinib. Fundamenti biik bo'lsa, eski uyga o'xshab qoladi-da, ilgari modelga. Uyni nesi suyunayotgandir? Suyunmak tursa, manda qilib chapak chalaverdi, qo'lini ko'tarib. Qo'ychi. Oo, men bolasini erkalatdi desam, o qo'zig'ini suqlanib chapak chalib o'tirdi. Жарым saat chapak chaldi jamaatı. Qo'ychi. Oo. Bunani korishnoy kraskani birinchi polni chachib olib turgan betnendan galik yurib qo'yding-da. Oo, aq svetda nima qilib qo'ydik. O'ng o'chpes kraskasi. O'ng o'chpes. Ova. Bazaltmen turladik. Bazaltmen. Orqasına pena kleydan quyib. O'shani men Shuvol olganlar. Shuvol olganlar. Kirpichni o'zi chornovoy urilgan kirpichlar. O'zi jiloliqning eng yaxshisi bazaltda. Bazalt. Bizda orqasına penoplast qo'yib chiqarib o'tamiz-ku, biroq o'shaga qaraganda kichkina qimmatroq bo'lsa-da, o'zi bazalt qaptatgan yaxshi-da. Sizlarning ham orqasına penoplast qo'yib chiqarganingizda 1000 so'm. 1000 so'm bo'lsa kvadrat. Ham 200 so'm qimmatroq-da bazalt bunda chekkandachi. Bu uzoq turgan 1 yil 2 yil bo'lsa-da, mayli-da. Yo'q, bu veshni turadi ham o'sha oydan. Uzoq turgan uchun bazalt ile qaplab qo'ygan yaxshi. Men o'sha qardalarga bazalt pulga aytaman. Ellerning barining o'zining shartına qarab ele jasatdi ham. Jiluluq deganlar bazalt bilan. Ana jonda sululuq deganlar o'zini ile qaplab o'tadi. Negizi 99% ile jiluluq yo'q ele, jana 650 so'm olib, ardına penoplast yo'qdi. O'shani qaplab ochapti. O'shanda bo'ladi.